quyidagi ifadalarni hisoblaymiz. Buning uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Arkosinus minus a teng pi minus arkosinus a'ga. Mana bu formuladan foydalanamiz. Bu yerda ko'pincha mana bunday xato uchrab turadi. O'quvchilarda mana bunday xato uchraydi. Arkosinus minus a teng arkosinus a. Albatta bu noto'g'ri, bu teng emas. Lekin kosinusda shunday narsa bor. Kosinus minus a teng kosinus a. Xavs kerak emas. Kosinus uchun mana bu tenglik o'rinli, lekin arkosinus uchun bu tenglik xato. Arkosinus uchun biz mana bunday formuladan foydalanamiz. Arkosinus minus a teng pi minus arkosinus a. Ve buni eslab qolinglar, bu teng emas. Abi endi hisoblashga o'tamiz. Arkosinus 0. Qachon kosinus 0 ga teng bo'ladi? Pi taqsim 2 da. Va buni yana aytib o'tishimiz kerak. Arkosinus qayerda bo'ladi? Qaysi oraliqda bo'ladi? Arkosinusning qiymatlari 0 dan 2 gacha oraliqda bo'ladi. Qiymat mana shu oraliqda chiqadi. Xo'p, qachon 0 ga teng bo'ladi kosinus? Mana shu oraliqdagi qaysi burchak uchun kosinusning qiymati 0 ga teng bo'ladi? Pi taqsim 2 da. Demak, birinchisida teng pi taqsim 2 minus. Mana bu yerda arkosinus, mana bu yerda manfiy son minus. Mana bu formuladan foydalanamiz. A'ning o'rnida bu yerda iltizosda 2 taqsim 2 kelyapti. Bu holda pi minus arkosinus iltizosda 2 taqsim 2. Bizga ma'lum iltizosda 2 arkosinus iltizosda 2 taqsim 2 pi taqsim 4 ga teng. Bu holda teng bo'ladi. Pi taqsim 2 minus pi minus ga minus plus bo'ladi, plus pi taqsim 4. Va bu ham teng. Umumiy mahrajni keltiramiz. Bu mahrajda 4, mana bu yerda 2pi, 2 ko'paytiramiz, unga 4 ko'paytiramiz. 2pi minus 4pi, bu qo'shuv pi. Va soddalashtiramiz. 3pi minus pi minus pi taqsim 4. Demak, birinchi ifodaning javobi minus pi taqsim 4 ga teng ekan. Ikkinchi misolga o'tamiz. Bu yerda mana manfiy kelyapti, minuslik. Mana bu formuladan foydalanamiz. Bu holda ikkinchisi teng 4 qavs ichida pi minus arkosinus arkosinus 1 taqsim 2 plus aslan birdaniga javobini yozishimiz ham mumkin edi bunda. Arkosinus qo'shuv arkosinus 1. Qaysi burchakni, mana bu oraliqdagi qaysi burchakning kosinusi 1 ga teng? Bizga ma'lum 0 da. Mana bu 0 da. Kosinus 0 1 ga teng. Demak, mana bu 0 ga teng ekan. 0 yozamiz. Arkosinus 1 taqsim 2. Qachon 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi? Pi taqsim 3 da. Demak, teng 4 pi minus pi taqsim 3. Xo'p, 3 pi minus pi 2 pi bo'ladi. 4 ga ko'paytirsak 8pi taqsim 3. Shunday qilib, mana bu misolning javobi 8pi taqsim 3 ga teng ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. Uchinchi misol. Yana shu formulani ikkita joyda mana bu formulani qo'llaymiz. Demak, birinchisida 2 ko'paytiruv pi minus arkosinus iltizosda 3 taqsim 2. Minus 2. Masalan, arkosinus minus 1. Bu oraliqdagi. Masalan, bu pi ga teng. Mana bu ifoda pi ga teng. Chunki kosinus pi minus 1 ga teng. Bularga pi yozsak ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa, mana bundan foydalanishimiz ham mumkin.
Hani kediler buradan ki pi yazıyorduk. Köpeği taro, iki köpeği taro, pi. Çünkü cosinus pi, minus birge teng. Teng, bana bu ifade. Kaçan ilzastı üçge teng buladı cosinus. Bana bu aralıkı kasi bırçaydı. Pi taksın altıda. Demek iki köpeği taro, pi minus pi taksın altı. Minus iki pi. Bunun kavusunu açalımız. 2pi minus pi taksım 3. 2'ye köpeytirsek minus 2pi. O bırak sıkarak etse. Minus pi taksım 3 kadar da. Şunu da yakalım. Bana bir ifade. Minus pi taksım 3'ye deneyken.